Bular ikki bolali bo'lsa, onalik rejimga o'tadi. Uchinchi bolada zombi holatiga. To'rtta bolali bo'lsa, yashab yurishini o'zi mo'jiza. Bolali onalar kunda faqat bir marta hojatxonaga bemalol kira oladi. U ham eshikni orqasidan mahkam ushlab turgan holatda. Ko'p bolali onaga qachon oxirgi marta dam olgansiz desangiz, pasportini chiqarib, bolasi tug'ilgan sanani ko'rsatadi. Ko'p bolali onalar bir dona tana, sakkizta quloq, to'qqizta qo'l va uzib tashlangan nerv tolalari bilan yashaydigan super organizm. Ko'p bolali ona kuniga yetti marta telefonini yo'qotadi. Uch martasi sovutgichdan, ikki martasi kir yuvish mashinasining ustidan, qolgan vaqtlari o'zini qo'lida bo'ladi. Ko'p bolali ayolning bir haftada kamida ikki marta hammadan qochib ketaman degan rejasi bo'ladi. Ammo 10 daqiqada bo'pti, faqat bir soat dam olsam bas rejimiga o'tadi. Bitta bola ayolga ona bo'lishni o'rgatadi. Ikkita bola sabr qilishni. Uchta bola esa bosh og'rig'iga chidashni. Bitta bola ayolni nerv tolalarsiz yashashga o'rgatadi. Ko'p bolali onani ko'rgach, voy bechora deb rahmingiz kelmasin. Ular eng baxtli, eng kuchli va eng kulgili ayollar. Biroq har bir bolaning orqasida bitta qahramon bor. U ham hozir mana shu reelsni ko'rib, jilmayib o'tiribdi. Ko'p bolali onalarga jo'natib qo'yamiz.